I can still see the patient. I can still see my anesthesiologist. But I can now add these holograms into my environment. Jennifer Silva yurak aritmiyasi bor bolalarni operatsiya qiladi. U injener eri John va hamkasblari bilan gologramma kattalashtirilgan realligi ustida ishlashmoqda. Biz unga yurak bo'ylab elektr signal qanday yurishini ko'rsatdik. Shunda doktor signal yo'lini ko'rib turadi va aritmiyani to'xtatish joyini oson topa oladi. Gologramma oqim haqidagi ma'lumotni doktorga vizual ko'rsatib turadi. We give him real-time information. U real vaqt axborotini olib turadi va ko'zi oldida elektr signal xaritasi jonlanib turadi. Agar jarroh biror qatlamni noto'g'ri kesib qo'ysa, keyingi o'zgarish shu zahoti ko'zi oldida namoyon bo'ladi. Buni biz elektroanatomik xarita tizimi degan tizimga bog'lab ko'rishga imkonli bo'lamiz. And we do that by connecting it to a system known as an electrical anatomic mapping system. Those have been around for a while. Ko'pchilik ikki o'lchamli ekranni anchadan buyon istayotgan, ammo shu paytgacha yo'q edi. On two-dimensional screens. They haven't had it right in front of the 3D ekran bilan biz uni aylantirishimiz. Hatto boshni burish bilan chekkalarini ham aniq ko'ra olishimiz mumkin. And even just kind of move their head around the corner to see another side of it in a very intuitive way. And what's even cooler is that you're able to make the model extraordinarily big and you can stand inside it and look around. It was the first for me when I did that. Bu yurak jarrohligidagi ilk sun'iy ong kashfiyotlaridan biri. U aritmiya jarrohlariga yanada xavfsiz va aniq operatsiyaga yordam beradi deya umid qilinmoqda. We had physicians do it with the HoloLens. HoloLens va 2D xaritasi bilan ishlab ko'rgan jarrohlar bor. Ular 3D da yanada aniq ishlaganlarini ko'rib hayron bo'ldik. Bu qanaqadir tryuk yoki oliftalik emas edi. Bu narsa chindan ham operatsiyani yanada aniqroq bajarishga jarrohlarga yordam berdi. Actually, let them get to where they want to go more accurately.